Siz qanday tongni orzu qilasiz? Shunchaki ko'zingizni yuming va tasavvur qiling. Orzuingiz nimadan iborat? Siz doim voqealar markazidasiz. Ammo sizning o'z shinam burchagingiz bor. U serquyosh, quvonchga to'la, farzandlaringiz kulgusi, oilangiz mehri bilan bezalgan. Bunday joyga doim intilasan, chunki bilasan, bu sening orzuingdagi maskan. Markazga yaqin, bolalar maydonchasi va barcha infratuzilmalarga ega yopiq hudud. Bunday orzuga erishish esa aslida qiyin emas. DM Groupdan Sunrise turar joy majmuasi, orzularingizga munosib maskan.